Bugun 3-dekabr Xalqaro nogironlarni himoya qilish kuni. Bu kun faqatgina taqvimdagi sana emas, bu jamiyatimizdagi mehr-shafqat, insonparvarlik va tenglik g'oyalarini yodga soladigan kun. Dunyo bo'yicha millionlab insonlar turli xil jismoniy yoki ruhiy cheklovlarga ega bo'lishiga qaramay, ularga jamiyatning teng huquqli, faol va hurmatiga loyiq a'zolaridir. Nogironlik bu kamchilik emas. Nogironlik bu insonning boshqa imkoniyatlari bilan yashashi, lekin insonlarning o'zi o'zgarmasligi demakdir. Bugungi kunda mamlakatimizda nogironligi bo'lgan shaxslar uchun keng imkoniyatlar yaratilmoqda. Maxsus ta'lim muassasalari, kasb-hunar o'rganish imkoniyatlari, ijtimoiy yordam va imtiyozlar. Bu ishlarning barchasi shuni ko'rsatadiki, jamiyat rivoji faqat jismonan kuchli bo'lganlar bilan emas, balki qalbi, irodasi va iste'dodi kuchli insonlar bilan amalga oshadi. Bugun biz nogironligi bo'lgan insonlarning irodasi, jasorati va hayotga bo'lgan mehrdan o'rnak olishimiz kerak. Ularga mehr berishimiz, ko'maklashishimiz, yo'l ochib berishimiz bu ulkan yaxshilik emas, bu bizning insoniy burchimizdir. Har bir insonning qalbida orzu bor. Har bir insonning jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lish huquqi bor. Shuning uchun keling, bugun bir haqiqatni tan olaylik. Hech kim nogiron emas. Jamiyat nogiron bo'lsa, sharoit yetishmasa, nogironlik ko'rinadi. Barchamiz o'z atrofimizda shunday insonlar bo'lsa, ularga mehr beraylik, quvvat bo'laylik, ular uchun imkoniyatlar yaratishda o'z hissamizni qo'shaylik. Chunki ezgulik eng avvalo bir insonning baxtiga sabab bo'lishidan boshlanadi. Nogironligi bo'lgan insonlarning bizning tengimiz, do'stimiz, jamiyatimizning faol a'zolaridir. Ularni qo'llab-quvvatlash yurtimizning kelajagiga xizmat qilishdir.